Assalomu alaykum, efirda poytaxt informatsion dasturi. Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev hududlarning ijtimoiy-iqtisodiy rivoji bilan tanishish, xalq bilan muloqot qilish maqsadida Sirdaryo viloyatiga tashrif buyurdi. Davlatimiz rahbari Guliston shahrida xalq deputatlari viloyat kengashining navbatdan tashqari sessiyasida ishtirok etdi. Davlatimiz rahbari so'zining avvalida viloyat ahli yuksak vatanparvarlik ruhi bilan mehnat qilib, katta natijalarga erishayotganini ta'kidladi. So'nggi 6 yilda viloyatda 6600 dan ziyod yangi korxonalar faoliyat boshlagan. Bu orqali minglab doimiy ish o'rinlari yaratilgan, ko'plab oilalar kambag'allikdan chiqarilgan. Davlatimiz rahbari hududning ijtimoiy-iqtisodiy ravnaqi va aholini daromadli ish bilan ta'minlash borasida imkoniyatlar hali juda katta ekanligini ta'kidladi. Qayd etilganidek, Sirdaryoning yer, suv va tabiat resurslari boy. Aholi jon boshiga ekin maydonlari boshqa hududlarga nisbatan 2-3 baravar ko'p. Viloyatda qishloq xo'jaligini suv bilan ta'minlanganlik darajasi ham yuqori. Bu sohaga ilm va innovatsiya olib kirilsa, mahsulot yetishtirish hajmi va eksportni oshirish mumkin. Sirdaryo respublikamizdagi eng katta iste'mol bozori Toshkent shahriga yaqin joylashgan. Shuningdek, u ikki qo'shni davlat, Qozog'iston va Tojikiston bilan qulay transport koridoriga ega. Davlatimiz rahbari bu imkoniyatlarni ishga solib, Sirdaryoni sanoat, tadbirkorlik, qishloq xo'jaligi, ta'lim va tibbiyot bo'yicha ilg'or innovatsiyalar hududiga aylantirish zarurligini ta'kidladi. Mazkur sessiyada bu boradagi vazifalarni belgilashdan avval prezidentimiz viloyat hokimi lavozimiga Akmal Mahmud Aliyev nomzodini taklif qildi va viloyat aholisi farovonligini yanada oshirishga qaratilgan qator yangi tashabbuslarni ilgari surdi. Shundan so'ng Sirdaryo viloyat hokimiga nomzod amalga oshirish ko'zda tutilgan loyihalar yuzasidan o'z reja va takliflarini bayon qildi. Faollar, yoshlar, turli soha vakillari so'zga chiqib, prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan tashabbus va belgilab berilgan vazifalar hududni rivojlantirishda beqiyos ahamiyat kasb etishini ta'kidladi. Tashkiliy masala ovozga qo'yildi. Uning natijalariga ko'ra Akmal Mahmud Aliyev Sirdaryo viloyati hokimi etib tasdiqlandi. Davlatimiz rahbari muloqotdan so'ng Guliston shahridagi Omon Medfarm korxonasiga tashrif buyurib, ish jarayoni, kelgusi rejalar bilan tanishdi. Bu yerda asosan mahalliy dorivor o'simlik va xom ashyolardan yiliga 2 million 400 ming qadoq farmatsevtika mahsulotlari ishlab chiqariladi. Shuningdek, mahsulotlarning bir qismini qo'shni mamlakatlarga eksport qilish rejalashtirilgan. Korxonada qariyb 1000 kishi mehnat qilmoqda. Prezidentimiz korxonada tayyorlanayotgan dori turlarini ko'paytirish va eksport qilishga amaliy ko'maklashish bo'yicha topshiriqlar berdi. Sirdaryo viloyatida ishlab chiqarilayotgan farmatsevtika mahsulotlari ham namoyish etildi. Shu yerda viloyatdagi 6 ta yangi korxonani ishga tushirish marosimi o'tkazildi. Ular dori vositalari, qurilish materiallari, tabiiy charm va boshqa mahsulotlar ishlab chiqaradi. Umuman, mazkur korxonalarda 600 ga yaqin ish o'rni yaratiladi. Ularning faoliyati tufayli viloyat ishlab chiqarishiga 37 milliard so'm, eksportiga qariyb 30 million dollar qo'shiladi. Davlatimiz rahbari ramziy tugmani bosib, yangi korxonalarni ishga tushirdi. Prezidentimiz bugun shuningdek Guliston shahrida Halima Xudoyberdiyeva nomidagi ijod maktabiga ham borib, atoqli namoyonda haykaliga gul qo'ydi. Shoira hayoti va ijodiga bag'ishlangan mo'jaz muzeyini ko'zdan kechirdi. O'quvchilar Halima Xudoyberdiyeva she'rlaridan namunalar o'qib berdi. Ijod maktabida umumta'lim fanlari bilan birga ona tili va adabiyot chuqur o'rgatiladi. Maktab kutubxonasida 3,5 mingdan ziyod badiiy adabiyotlar jamlangan. Davlatimiz rahbari muallim va ziyolilar bilan muloqot qildi. Mamlakatimizda joriy yilning 30-aprel kuni bo'lib o'tadigan muhim siyosiy voqelik konstitutsiyaviy qonun loyihasi bo'yicha referendum oldidan joylarda targ'ibot uchrashuvlari o'tkazilmoqda. Jumladan poytaxtimizdagi oliy o'quv yurtlari talabalari ishtirokida ham referendum va yoshlar mavzusida targ'ibot tadbirlari bo'lib o'tmoqda. Toshkent kimyo texnologiyalari institutida tashkil etilgan targ'ibot tadbirlarida muxbirimiz Rayhona Toshpolatova xabar beradi. Yangilanayotgan konstitutsiya jamiyatni yanada taraqqiy ettirishga, fuqarolarning huquqlari, erkinliklari va qonuniy manfaatlari to'liq ta'minlanishiga xizmat qiladi. Yangilanayotgan konstitutsiya sizu bizning, umuman olganda shu yurtda yashayotgan butun xalqniki. Toshkent kimyo texnologiyalar institutida bo'lib o'tgan targ'ibot tadbiri ham yuqori kayfiyatda o'tdi. Yosh doktorant sifatida shuni aytishim mumkinki, konstitutsiyaga kiritilayotgan o'zgarishlar
ne korup, onun içindeki her bir maddeni korup çıkadığım basık, bu yerde barca taifedeki insanların manfaatları gözü tutulgen. Her bir Özbekistan fukarası bu konstitüsiye meniki de bir ayta alışı mümkün. Ve xüsusen şu bu yangi konstitüsiyede yaşlar hukukları, erkilliklerinin müstahkemlenme koyuluşu, yaşlarına bölgen itibarını yeniden de küçüğüşü ve gelecekte biz gibi yaşlarının ne fakat memleketimiz, belki bütün dünya sarhadları da ilim, fen, sport ve başka bir kançı sahalarda özümüzünü korsatışımızda imkanı yaratacağız deyip oylayım ben. Şahsen ben hem 30 Aprel günü ötkezilirken referendumda avaz verip, öz hukuklarım, öz erkinliklerimini konstitüsyon cihattan müstahkemle balıştı, iştirak etmem. Tadbirda rektor klubiga 2023 sport musobaqalari yakuni bo'yicha g'oliblarni ham taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. 5ta fakultetdan 200 nafarga yaqin talabalarning milliy kurash, mini futbol, voleybol kabi sport turlari bo'yicha olib borilgan g'oliblik uchun kurashi murosasiz tus olgani haqida aytib o'tildi. G'oliblar taqdirlandi. Tadbir davomida elimiz suygan san'atkorlar tomonidan kuylangan kuy qo'shiqlar barchaga ko'tarinkilik bag'ishladi. Rayhona Toshpo'latova va Avaz Xolmominov, poytaxt. Yangilanayotgan konstitutsiyaning 18-chi moddasi 1-chi qismida O'zbekiston Respublikasi davlatlar va xalqaro tashkilotlar bilan ikki va ko'p tomonlama munosabatlarni har taraflama rivojlantirishga qaratilgan tinchliksevar tashqi siyosatni amalga oshiradi deya belgilab qo'yilmoqda. Uning ahamiyati haqida muxbirimiz lavhasi. Yangilanayotgan konstitutsiyaning 18-chi moddasi 2-chi qismida O'zbekiston Respublikasi davlatning, xalqning oliy manfaatlaridan, uning farovonligi va xavfsizligidan kelib chiqqan holda ittifoqlar tuzishi, hamdo'stliklarga va boshqa davlatlararo tuzilmalarga kirishi hamda ulardan chiqishi mumkin deyilmoqda. Shuni alohida qayd etish lozimki, so'nggi yillarda O'zbekiston Markaziy Osiyo davlatlari bilan do'stona, yaqin qo'shnichilik va o'zaro manfaatli aloqalarini rivojlantirmoqda. Qo'shnilarimiz bilan chegaralar ochildi. Uzoq yillar davomida bir-birini ko'ra olmagan qon qarindoshlar yana uchrashdi. Qo'shni davlatlar bilan barcha sohalarda ochiqlik asosida, yaqinlik asosida munosabatlarni o'rnatish. Mana 2017-yildan buyon qaraydigan bo'lsak, bu sohada juda katta o'zgarishlar bo'ldi. Bitta misol keltiraman. Mana o'tgan yili Qirg'iziston bilan O'zbekiston o'rtasida chegara masalasida juda ijobiy kelishuvga erishildi. Bu 30 yildan buyon hal bo'lib kelmayotgan edi. Lekin mana shu yangi yondashuv, yangi shu tinchlikparvar asosidagi olib borilayotgan harakatlarning dastlabki ko'rinishi sifatida bu masala hal bo'ldi. Aytish mumkinki, mana shu Farg'ona vodiysida 2 million kishining yaqinlarinikiga, qarindoshinikiga, deylik, qo'shnilarinikiga borib kelish uchun yangi imkoniyatlar paydo bo'ldi. Yangilanayotgan konstitutsiyaning 18-chi moddasida O'zbekiston barcha davlatlar bilan do'stona va tinchliksevar tashqi siyosatni olib borishiga doir yangi prinsipning kiritilishi xatolardan chiqarilgan to'g'ri xulosadir. Bizim mintaqamiz uchun juda ham muhim bir omillardan biri mana xavfsizlikni ta'minlash bo'yicha olib ko'radigan bo'lsak, davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan birinchi marta tashqi siyosiy faoliyatimizda Afg'onistonni Markaziy Osiyoda bo'ladigan iqtisodiy infrastruktura loyihalariga jalb qilish bo'yicha taklif kiritildi. Bu Markaziy Osiyo respublikalari hamda Afg'oniston tomonidan ham ijobiy qabul qilindi. Sabab shundaki, judayam bir har tomonlama asoslangan taklifning ta'kidi birinchi marta iqtisodiyotni rivojlantirishga qaratilgan. Iqtisodiyot rivojlansa, demak, odamlarda ish paydo bo'ladi, boshqa masalalarni hal qilish imkoniyatlari ham paydo bo'ladi. Ikkinchidan, shu transport koridorlari masalasi qo'yildi. Bu ham, demak, Afg'onistonni bir tomondan o'zidagi mavjud bo'lgan mahsulotlarini O'zbekiston yo Markaziy Osiyo orqali Yevropaga olib chiqarish, o'z navbatida Yevropadagi, Rossiyadagi, Markaziy Osiyodagi mahsulotlarini, demak, Afg'onistonga yetkazish masalasi ham qo'yiladi. Bu, demak, Afg'onistonga qo'shimcha ish joylari paydo bo'ladi, qo'shimcha daromadlar paydo bo'ladi. Umuman xulosa qilib aytadigan bo'lsak, komissiyaga bu normaning kiritilishi avvalambor shu qo'shni davlatlar bilan birgalikda Markaziy Osiyoga o'ziga xos xavfsiz tinchlikka asoslangan, barqarorlikka asoslangan sharoitni ta'minlab beradi. Bundan tashqari, mana shu mamlakatimizning shu kunga to'plangan obro' e'tiborini va kelajakda uni yana mustahkamlash uchun komissiyaviy huquqiy asoslar yaratib beradi. Umuman olganda O'zbekiston barcha davlatlar bilan ikki va ko'p tomonlama foydali do'stona munosabatlarni yo'lga qo'yishi hozirgi zamonda eng to'g'ri qaror deyish mumkin. To'lqin Alibekov, Murod Sagrayev, poytaxt.
O'zekspo markaz pavilyonlarida 3 kun davomida o'z charm sanoat uyushmasi hamda Shuvstar xalqaro tashkiloti hamkorligida xalqaro ko'rgazma yarmarkasi tashkil etildi. Ko'rgazmaning so'nggi ish kuni haqida navbatdagi lavhamiz. Yiliga 2 martta, ya'ni bahor va kuz faslida o'tkaziladigan mazkur ko'rgazma o'zaro manfaatli aloqalarni yo'lga qo'yish, hamkorlikni rivojlantirish, ishbilarmonlik muhitini yangi aloqalar bilan boyitishda samarali maydon sifatida namoyon bo'ladi. Qayd etish kerak, bu yilgi ko'rgazma o'z ufqlarini yanada kengaytirdi. Sababi, bu galgi namoyishga qo'yilgan mahsulotlar geografiyasi Buyuk Britaniya, Ispaniya, Germaniya, Portugaliya, Misr, Turkiya, Vengriya, Polsha, Latviya, Xitoy, Janubiy Afrika va boshqa davlatlarni o'z ichiga qamrab oladi. Bu yilgi ko'rgazmamiz oldingi yilgi ko'rgazmalarimizga nisbatan bir qancha natijaliroq bo'ldi desak adashmaymiz. Sababi bu yilgi ko'rgazmamizda bir qancha investitsion shartnomalar, savdo shartnomalari, eksport shartnomalari imzolandi. 50 million dollarlik investitsiya shartnomalari va 100 million dollarga yaqin eksport uchun, savdo aylanmasi uchun shartnomalar imzolandi. Misr Arab Respublikasidan tashrif buyurgan Alrovit kompaniyasi vakillari hozirgi kunda mahalliy korxonamiz bilan birgalikda teri ishlab chiqarish bo'yicha dastlabki kelishuvlarga erishdi va yaqin kunlarda terini oxirgi, ya'ni finish bosqichigacha ishlab chiqarib, mahalliy bozor bilan mahalliy bozorga ta'minlab va shu jumladan eksport qilishni ham rejalashtirib kelishmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, mazkur xalqaro ko'rgazmada 600 dan ortiq mahalliy va 50 yaqin xorijiy kompaniyalar o'z stendlari bilan ishtirok etdi. Bundan tashqari, taqdimotlarda nafaqat yurtimiz, balki Yevroosiyo qit'asining ishlab chiqarish salohiyati ham namoyish etilmoqda. Soha mutaxassislari esa jahon bozorida raqobatbardosh sanoat mahsulotlari ishlab chiqarishning zamonaviy tendensiyalari va yo'nalishlari, innovatsion g'oyalari bilan tanishmoqda hamda bu o'z navbatida eksport salohiyatini oshirish uchun ham yaxshi imkoniyatdir. Ko'rgazmaga 20 xil mahsulotimizni olib keldik. Endi bular juda ham kam qismi, o'zi modellarimiz 100 dan ortiq modellarimiz bor. Bizga mana shunaqa imkoniyat yaratilgan ekan, olib kelib ko'rsatib, mana yangi shartnomalar qilish arafasida turibmiz. Odamlar kelib, qiziqib, ko'rib, ishonishmayapti. Hattoki rostdan bizda shular tikilyaptimi deb shunaqa qiziqish bildirishdi odamlar. Shuningdek, mazkur ko'rgazma doirasida turli davlatlar, ayniqsa Yevropa mamlakatlariga mahsulotlarni yetkazib berishni oshirish, xalqaro sifat sertifikatini joriy etish va kadrlar tayyorlash, yangi investitsion loyihalarni amalga oshirish yo'nalishlarida hamkorlikni mustahkamlashga qaratilgan qator hujjatlar imzolanishi kutilmoqda. Xabar berganimizdek, Olmazor tumanidagi Hazrati Imom majmuasida Kitob kamolot kaliti mavzuida xalqaro ko'rgazma bo'lib o'tdi. Kitob kamolot kaliti 2-chi xalqaro ilmiy ma'rifiy kitoblar ko'rgazmasida 30 dan ortiq qator nashriyotlar, bosmaxonalar va kitob do'konlari ilmiy, ma'rifiy va badiiy kitoblari bilan ishtirok etishdi. 2 kun davom etgan ko'rgazmada mamlakatimiz tarixining yangi yuksalish davridagi yutuqlarini, islom dini bilan bog'liq qadimiy va boy an'analarini tadqiq etish natijalari bo'yicha chop etilgan kitoblar, media mahsulotlar, shuningdek ilmiy ishlanmalar namoyish etildi. Biz kitob sevar millatmiz azalabat va buni yaxshi odatlarimizni kamayib ketmasligi yo'l qo'ymasligimiz kerak. Kitob mutolaasi, kitobni targ'ib qilish yoshlar orasida kitobni targ'ib qilish uchun eng avvalo birinchi o'rinda kattalar o'rnak bo'lish kerak. O'zimiz o'rnak bo'lib shu bolalarimizga, talabalarga, o'quvchilarga buni qanday yaxshi ijobiy tomonlarini ko'rsatib berishimiz kerak. Tadbir davomida tarix zarvaraqlarida turk olami mavzusida fotoko'rgazma ham namoyish etildi. Mohina Bonu Ashurova va Jahongir Muhammadjonov, poytaxt. O'zbekiston davlat jahon tillari universiteti hamda O'zbekiston davlat san'at va madaniyat instituti o'rtasida o'zaro hamkorlikka oid memorandum imzolandi. Uning ahamiyati haqida muxbirimiz Shahnoza Samandarova xabar beradi.
Mazkur marosim avvalida ta'lim muassasalari vakillari ushbu memorandumning mazmun mohiyatiga alohida to'xtalib o'tishdi. Unga ko'ra hamkorlik oliy ta'lim muassasalari o'rtasida yoshlar bilan ko'ngilochar, ma'naviy ma'rifiy tadbirlarni tashkillashtirish va san'at yo'nalishidagi loyihalarni amalga oshirishga qaratilgani aytildi. Shundan so'ng hamkorlik memorandumi imzolandi. Imzolangan mazkur hujjat O'zbekiston Davlat jahon tillari universitetida xorijiy tillarni mukammal o'zlashtirgan yosh va iqtidorli talabalarni tarjimonlikka jalb etish uchun uzoq muddatli, samarali va o'zaro manfaatli hamkorlikni yo'lga qo'yish kabi bir qator masalalarni o'z ichiga oladi. O'zbek madaniyatini, o'zbek san'atini dunyoga olib chiqishda albatta bugun git tarjimon, umuman tarjimonlarga ehtiyojimiz juda katta. Masalan, mana ko'plab xalqaro tanlovlarimiz bo'ladi, lekin mana shu tanlovlarda albatta bizga o'sha ko'plab tillarni biladigan mutaxassislarga ehtiyoj seziladi. Biz ertaga kelajakda katta-katta festivallar, xalqaro daraja festivallarni talabalarimiz olib chiqishda mana shu aynan jahon tillar universitetidagi aynan chet tillarga mutaxassis bo'lgan yosh iqtidorlarni biz o'sha tadbirlar jalb etish orqali tadbirlarimizning o'sha qamrovini kengaytirmoqchimiz. Tadbir so'ngida talabalar tomonidan badiiy chiqishlar namoyish etildi. Shahnoza Samandarova, Aziz Rahimboyev, poytaxt. Muhtojlarga va boquvchisini yo'qotganlarga mehr e'tibor ko'rsatish xalqimizga xos bo'lgan fazilatlardan biridir. Muborak Ramazon oyida Chilonzor tumanidagi mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilariga tuman hokimligi tomonidan iftorlik dasturxoni tashkil etildi. Mehribonlik uyida bugun o'zgacha bayram. Tarbiyalanuvchilar uchun tashkil etilgan iftorlik dasturxoni turli noz-ne'matlar bilan to'ldirildi. Bolalar qaratilayotgan e'tibordan mamnun. Yurtimizda farzandlarimizga bo'lgan e'tibor, bolajonlarimizga yoshlarga bo'lgan e'tibori bir debochasini ko'rib turibman. Mana borib-borib ko'p bolajonlarimiz oilaviy o'sha uylarga bolalarni tarbiyaga olishyapti. Borib-boribman, umuman bizda mehribonlik uylari bo'lmasligiga iymonim komil. Albatta, har bir bola o'z ota-onasi bilan birga yashashini, kelajakda ular ham o'z orzulariga erishishlarini xohlayman. Iftorlik dasturxoni uchun 30 kg osh damlanib, bolajonlarga tortiq etildi va tuman hokimligi tomonidan esdalik sovg'alari topshirildi. Bu kabi xayrli ishlar bolalarni ezgu qadriyatlarimizga hurmat ruhida tarbiyalashga xizmat qiladi. Muhammad Ali Akbarov, Zoir Shokatov, poytaxt. Poytaxtimizda libos qalb ko'zgusi mavzuidagi liboslar ko'rgazmasi tashkil etildi. Hozir ana shu haqda. Ananaviy tarzda aynan bahor faslida o'tkazib kelinadigan Bahor 2023 nomli modalar namoyishi bu yil ham o'ziga xos tarzda tashkil etildi. Tadbirda turli tashkilotlarda faoliyat ko'rsatayotgan xotin-qizlarning kiyinish uslubini yanada takomillashtirish, ular o'rtasida milliy va zamonaviy, yurtimizga mos liboslarni keng targ'ib etishga qaratilgan liboslar taqdim etildi. Ishbilarmon va yetakchi ayol timsoli, sport kiyimlari, ijodkor ayol timsoli, kundalik kiyinish madaniyati va bolalar kiyimlari ko'rgazmasi shular jumlasidandir. Ado o'quv markazlarimizda 4 yillik o'qish bo'lib, unda ayollarni, erkaklarni, bolalarni yengil kiyimlari, ichki kiyimlari, palto plashlari o'rgatiladi. Bunda konstruksiyalash, modellashtirish, tikish texnologiyalari jahon talabiga mos holatda o'rgatiladi. Bahor oyida qizlarni 4 yillik olgan bilimlarini sarhisobi, o'zlarini qo'llari bilan tikkan ishlari hammasi namoyish qilishadi. Bo'lajak tikuvchi dizaynerlar tomonidan oshxona liboslariga qaratilgan namoyishlar ham taqdim etildi. Oshxonada ko'proq vaqtini o'tkazadigan opa-singillarimiz uchun ham ajoyib ko'rinishdagi oshxona liboslari taqdim etildi. Biz ularga kashta ishlari bilan mehnat qilganmiz va biz bu kashtalarni o'quv kursimizda o'rganganmiz. Tojikistondan kelganman. Bu yerda 4 yildan beri o'qiyman. O'qituvchilar hammasi mehribon. Darslari ham zo'r o'tishadi. Bu oshxona jihozlari bo'lib, buni o'zimiz o'z qo'llarimiz bilan tikamiz. Hatto kashtasigacha o'quv kursida 4 yildan beri o'rganaman. Professional darajasiga yetib kelganman. Hokimlik tomonidan ochilgan ateliyada ishlayman. Kelajakda Tojikistonda o'quv kursim ochmoqchiman. Ateliye ham, o'zi uyda sexim ham, ateliyam ham bor. Albatta ishtirok etgan dizaynerlar va soha mutaxassislari va bo'lajak hunarmandlar tomonidan zamonaviy o'zbek ayoli imidji bo'yicha iliq fikrlar ham bildirib o'tildi. Ishtirokchilarga zamonaviy modaning yurtimizga mos yangiliklaridan foydalanish, ularni milliy uslubimizga moslashtirish bo'yicha takliflar berildi. Dasturimiz davomida sportga oid xabar. Poytaxtimizda shashka bo'yicha jahon kubogi bahslari bo'lib o'tdi.
Yurtimizdan chiqib ommalashib borayotgan sportning shashka turi bilan hozirgi kunda 5 mingdan ortiq yoshlarimiz muntazam tarzda shug'ullanib kelmoqda. Bu safargi o'tkazilgan Jahon Kubogi bellashuvlarida 10dan ortiq mamlakatdan 100dan ortiq yosh shashkachilar o'z imkoniyatlarini sinab ko'rishdi. Qonarlisi terma jamoamiz a'zolari mazkur musobaqada nimalarga qodir ekanligini ko'rsatib, umum jamoa hisobida 1-chi o'rindan joy olishdi. O'z yosh guruhlarida Shahzod Azizov, Muxlisa Salimjonova, Shihali Azizov, Maftuna Tohirova, Ali Rizo Salimovlar yakunda eng ko'p ochko jamg'irgan holda oltin medallarni qo'lga kiritdi. Bir qancha yosh chempion sportchilarimiz chiqdi. Yana bir yengilik ayollar o'rtasida hali bunaqa bo'lmagan. Shahzoda Tursunmurodova degan qizimiz ham chempionlik unvoniga sazovor bo'ldi. Mana endi bundan buyon keyingi bosqichlarimiz, ya'ni bu tur bosqichlar o'tadi. Turkiyada bo'ladi. İzrail'de ve ahirki müsabakamız Portugal'de bo'ladi. Şu müsabakaya biz O'zbekiston sporchilari to'liq tarkib bilan ishtirok etib, xudo xolasa shu yerda ham yaxshi natijalar keladi. Bundan tashqari terma jamoamizning 13 nafar sportchilari sovrindorlar qatoridan joy oldi. Endi yosh shashkachilarimiz Bolgariyada o'tkaziladigan jahon chempionati bahslarida yurtimiz sharafini himoya qilishadi. Bizda hozircha shular yangiliklar, voqea hodisalar tafsilotini ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Biz esa sizlar bilan xayrlashamiz, yana ko'rishguncha salomat bo'ling.